Pech yonardi xona chetida. Raqs tushardi uchqunlar shodon. Dirg'izlashib uyga kirardik biz to'rt bola qor o'ynab obdon. Koyir edi har safar onam. Jahlin bosib turgandek arang. Paypog'ing ho'l, ko'ylaklaring nam, dadang kelsin, ko'rasan hammang. Yolg'on edi tugilgan mushta. Jahli edi tez ketar mehmon. Bizga issiq sho'rva suzib kelardi, to'g'rar edi kosamizga non. Va go'shtsiz o'sha tuxum sho'rvadan to kechgacha yurar edik to'q. O'ta qimmat restoranda ham o'shandayin shirin taom yo'q. Eh, bir kungina bola bo'lsam-u, to kechgacha o'ynasaydim qor. Axir endi xavotir olib hech kim kutmas issiq uyim bor. Qaytsam edi muzlab, sovuq yeb, qarshi olsa pech yongan xona. Qani endi oyoq qo'ling muzlabdi-ku deb bir bor koyib bersayding ona.